chiroyli chiroyli bir mamma mia degan mana qolaversa lazzat kofila bor ekan, bu yerda adashmasam marojniylar bor ekan. Sizlar ham bo'lmaysizlarmi marojni yeb ashu desam? Ya, keling, buni qilmaylik. Men qo'shiq aytaman, sizlar marojni yeb. Yo, te lo voy a hacer una prueba, ¿eh? No me voy a hacer una prueba.